olmani tishlab ko'rmay, uni mazasini tushunish qiyin. Bo'rini boshini silasang, qo'lingni tishlaydi. Ot aylanib qozig'ini topadi. Ot bilan to'ng'iz bir ko'lmaydan suv ichmaydi. Bemaza buzoq podani bulg'atadi deb shuni aytishadi-da. Podadan oldin chang chiqarish yaxshi emas. Ishim bitta, eshagim loydan o'tdi deb qayrilib orqangizga jo'nab qolmaysiz. Ha, endi mol achiga jon achi. Bolali uy bozor, bolasiz uy mozor deydilar. Onani ko'ni bolada, bolani ko'ni dalada bo'lar ekan qizim. Ona rozi, Xudo rozi. Onangni ham otangga bepardoz ko'rsatmadi. Ha, kelinni kelganda ko'rur, sepini yoyganda ko'r deyishadi. Och uyda qatuv ivimas deganlaridek. Ko'rpangga qarab oyoq uzatdi bekorga aytmaganlar. Uyda chaksa uni yo'g'i tong boshida qochtandir. Tengi bilan, tezak qopi bilan. Ozonga yaqin yurma. Na qorasi yo'qadi ya. Sukut alomati rizo deganlar. Xo'p degan og'iz yo'q deyishga ham yaraydi. O'q bittani o'radi bolam. So'z esa mingtani. Yer sotgan er bo'lmaydi, er kishi yer sotmaydi. Sabr qilsang qo'ridan holva unur deyishgan mashhurlar. Qari kelsa oshga, yosh kelsa ishga. To'g'ri qarasa sofa, g'ar qarasa ot.